tavhid ahli bo'lgan, tavhidni amalga oshiraman degan kishi de zohirda qarasa dunyoda xotirjam bo'lmasligi mumkin. Hamma tarafdan aziyat etadi. U davlatdan bu davlatga qochgan, boshlagan, masalan, shunga o'xshagan holat bo'lishi mumkin. Bu olib qarasangiz qani xotirjamlik deyishingiz mumkin. Ularga xotirjamlik bo'ladi deyilyapti-ku desa, yo'q, haqiqiy xotirjamlik bu nima? O'sha qalbdagi xotirjamlik. Xuddi Shayxul Islom rahimahulloh o'sha qamat borgan paytda ham nima dedilar? Dushmanlarim menga nima ham qila olardi degan. O'ldirishsa qatli shahada dedi. Meni qatl qilishi men uchun shahodat dedi. Bobo'da diyorimdan chiqarib haydab yuborsa dedi. Nima? Nafi siyohat dedi. Nafi qilib surgun qilib yuborsa men uchun sayohat dedi. Ha? Bobo'da qamab qo'ysa dedi. Qamab qo'yishlik men uchun nima dedi? Men uchun bir xuddi nimaga o'xshab hozir islomiyman. Na, Alloh bilan xoli qolish bo'ladi dedi. Shu bandalar bilan aralashib ishdan qutulib xoli qolaman Robbim bilan dedi. Ya'ni qaysi bir yo'l bilan o'zi qilsa shu uchalarning bittasini qiladi. Yo o'ldiradi, jo borsa, yo qamab qo'yadi, yo surgun qiladi, boshqa joyda bo'ladi, lekin xotirjam. Ibn Qoyyim rahimahulloh kelib boshimizga bir musibat tushib, g'amgin bo'lib Shayxul Islomning oldiga borsak oldan turib qaytganimizda shunaqa xursand bo'lib qaytardik, xotirjam bo'lib qaytardik dedim. Mana bu haqiqiy xotirjamlik o'sha qalbda xotirjamligi. Man vajadalloh nima deb keladi? Kim Allohni topgan bo'lsa, nima yo'qotibdi u dedi.